Assalomu alaykum do'stlar, iPhone One kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan iPhone One. Aziz tomoshabinlar, shu videomizda biz sizlar bilan UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Anchadan beri gaplashmadik. Conor McGregor Moskvaga keldi va press konferensiyasini o'zini o'tkazdi. Va Dog'iston haqida Conor McGregor nimalar demoqda? Bir paytlar bilasizlar, Habibning otasi Conor McGregorni Dog'istonga taklif etgan mehmonga shularga nima deb javob berdi va Conor o'zini qachon qaytishini aytib o'tgan. Mana shular haqida gaplashamiz. Qani unda tezroq ketdik. Kelinglar, birinchi qaynoq xabardan boshlaymiz. Bu UFC Moskvada yaqinda 9-noyabrda bo'lib o'tadi, bilasizlar va bilasizlarmi? Aleksandr Volkov va Dos Santosning jangi bekor qilindi. Aniqrog'i Dos Santos travma olib kasal bo'lib qoldi-da, hozir Aleksandr Volkovga boshqa raqib topilgan. Uni yangi raqibini ismi do'stlar Hardy, u bilan jang o'tkazadi Moskvada va o'ylaymizki, ularning jangi qiziqarli bo'ladi. Albatta, Dos Santos bo'lganda yanada qiziqarli, ajoyib bo'lar edi. No, yo'q. Shuningdek, Dos Santos do'stlar kasal bo'lib qolganida Frensis Ngannu ham men chiqayman Moskvada o'sha 9-noyabrda deb Twitterga yozgan, lekin Dana White bu jangni bermagan. Sababi Frensis Ngannu boshqa darajadaligi uchundir, no bilmadik, no Hardy deb bergan. Hardy do'stlar o'tgan jangida ingalyator ishlatgani uchun jang vaqtida mumkin emas, bilasizlar, uni jangi просто bo'lmagandek bo'lib qolgan. Shuning uchun hozir u Aleksandr Volkov bilan jang o'tkazadi. Ingalyator astmasi bor edi. Jang payti ishlatmasa o'lib qoladi-yu. O'lib qolsa jang o'tkazilmaydi. Shunday bo'lmadi deb shunday UFC hisoblab qo'ydi. Bu jang bo'lmadi. Shuningdek, omad sirkasi kommentariyada bo'ladi, kirib omadimizni sinab ko'ramiz. Promokod iPhone 1. Kelinglar, endi qaynoq xabar haqida gaplashamiz. Bu Conor McGregor Moskvaga keldi. Bir necha kun avval do'stlar u birinchi Ukrainaga, Kiyevga borgan. Keyin albatta hozir 24-oktyabrda u Moskvada va press konferensiyasini o'zini o'tkazgan. Bu press konferensiya do'stlar juda ham qaynoq bo'lgan, ayniqsa mana shu UFC'ga qiziqadiganlarga juda qiziqarli bo'ladi. U umuman Tony Ferguson va Habibning jangiga prognoz bergan, o'zini fikrini aytgan, kim yutadi, kim yutkizadi, Dog'iston haqida fikrini aytgan, mehmon bo'ladimi Dog'istonga, boradimi, hammasini intervyuda aytib o'tgan. Demak, Conor McGregor Tony Ferguson bilan Habibning jangini shunaqa prognoz qilganki, Tony Ferguson yutkazib qo'yadi. Habib Nurmagomedov juda ham kuchli, bu taraflama Tony Ferguson to'g'ri parterda bo'lsa ham, yerda yotsa ham ataka qiladi, hujum qilib, nimalardir qilib o'zini tutishni biladi, lekin Habib Nurmagomedov umuman deval o'ylab qaraganda Tony Fergusondan kuchli deb o'zini ovozini Habibga bergan. Bunisi mayli do'stlar, uni mana intervyusini o'zingizlar ko'ringlar, qisqagina 1.5 minutlik intervyu ko'ramiz va sizlarga aytib beraman. Почему вы не обсудили бой Хабиба Нурмагомедова в Абу-Даби? Как я уже сказал, я дрался с Дастином Порье и нокаутировал его за 90 секунд. Поэтому мне не был интересен их бой. С чего бы? Человек зарабатывает на жизнь тем, что нюхает бандажи и нюхает задницы. Если хотите знать, как пахнет моя задница, спросите у Хабиба, потому что он нюхал ее весь 4-й раунд. А еще, если хотите знать, каково это получить от меня кулаком по морде, спросите его родного брата и кузена. Конор, добрый день. Вот вы сегодня в Москве. Готовы ли вы посетить Дагестан? Вас приглашал Абдулманап Нурмагомедов. Он сказал, что несмотря на то, что все произошло, он вас прощает и приглашает. Знаете, я не поехал бы в Дагестан даже, чтобы посрать. И это правда. После твоего боя с Хабибом вышло несколько видео, где показывали, как снять такой захват. Как ты думаешь, можно ли было его снять и почему ты не попробовал? Да, конечно, я смотрел запись боя. Я уже говорил, что посмотрел запись боя 888 раз еще до того, как прилетел домой. Конечно, я изучал бой. Это было сдавливание шеи и удушение. И это было отлично применено. Что бы там я ни говорил про Хабиба, но он большой мастер в том, что он делает. В реванше я буду к этому готов. Мы исправим это. Но меня поймали на удушение, и на этом все. Mana do'stlar, ko'rdinglar, Conor McGregorga savol berilgan. Bir paytlar Abdulmanov Turmagomedov seni mehmonga chaqirgandi Dog'istonga. Kelasanmi, hozir borasanmi, mana Moskvadasan, yaqindasan degan savolga aytganki, Dog'istonga kichkani ham bormayman degan. Tasavvur qiling, kichkani ham bormayman degan. Shuningdek do'stlar, Conor McGregor viskisi Rossiyada juda yaxshi ketayotganini ham bildirgan. Shuningdek, viskini Putin, Vladimir Putinga ham sovg'a qilgan ekan.
Unga sovg'a qilganda va uni ahronalari viskida hech qanaqa dori, yod, zahar, bahar yo'qmi, yaxshilab proverka qilib Putinni o'ziga topshirgan ekan, Konorning gaplariga qaraganda. Albatta, polniy press konferensiyasini siz UFC Aybxon Telegram kanalida ko'rishingiz mumkin. 1 soat deyarli biz sizlar bilan eng qiziqarli momentlarini hozir gaplashyapmiz. Bitta xabar esdan chiqib qoldi do'stlar. Konor Makgregor 18-yanvarda qaytishini aytgan. Konor Makgregor 18-yanvarda qaytadi ekan. Qanaqadir turnirda u hali aytgan yo'q. Uni raqibi kimligi ham noma'lum. Uni aytishicha, menga vabshe baribir kim bo'ladi raqib. Men kim bilandir jang o'tkazaman. Keyin Diaz Masvidalda o'sha jangda kim g'olib chiqsa, o'shim bilan urushaman. Keyin uje Habib va Toni Fergusonning jangi bo'lganidan keyin o'shanda kim g'alaba qozonsa, o'shan bilan uchrashaman degan. Va shuningdek aytib o'tganki, Habib bilan biz ikkalamiz revanshidan anavrog'i. Revanshdan qochib bo'lmaydi. Baribir bir kun emas, bir kun bo'ladi degan. Keyingi xabarchamiz do'stlar, Jose Aldo'ni bilasizlar, oldin u yengil vaznda jang o'tkazgan, hozir u eng yengil vaznga tushgan, yana ham oziganda arvaqini tirvaqini bo'lib, uni jangi aniqlangan hozir. Jang 2019-yil 14-dekabrda bo'lib o'tadi, yangi yilga yaqin Morris degan jangchi bilan. U eng yengil vaznda birinchi jangini o'tkazadi, qanaqa o'zini tutadi bilmaymiz, no u yarim yengil vaznda ham o'tkizdi, yengil vaznda ham o'tkizdi, endi eng yengil vaznga tushdi. Juda ham ozib ketgan Aldo, shunday qarasiz, bilasiz o'zingiz oldindan kuzatayotgan bo'lsangiz, tem bo'ladi. Shuning uchun Aldoga omad tilab qolamiz, eng yengil vaznda hech bo'lmasa kimlardir urib g'alaba qozonib, o'zini poyishini olib keladi, qanaqa qilib turadi. Shunaqa gaplar do'stlar, shunaqa xabarlar UFC haqida. O'ylaymiz, sizlarga yoqdi, yoqqan bo'lsa videoga like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Instagram Aybxon 1 kirib, Instagram obuna bo'lamiz. Sonu sog'inaman, vaqt o'tganing bilmayman, birga bo'lsak she'rlar yozaman unga atalgan, bilaman u faqat men uchun yaralgan, aqlimni oladi yuzidagi holi, sevishga yoshsan deyishadi hali, xushini olgan tilidagi boli, sevmasam uradi holini uvoli, yana qo'ng'iroq ismi sonu sog'inaman, vaqt o'tganing bilmayman, birga bo'lsak she'rlar yozaman unga atalgan, bilaman u faqat men uchun yaralgan, aqlimni oladi yuzidagi holi, sevishga yoshsan deyishadi hali, qushini olgan tilidagi boli, sevmasam uradi holini uvoli, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga. Hamiti oradan arazlab qoram shugati oradan, xafa bo'lma mendan ko'ngling olaman, bilasan jonim boshqacha bo'laman, tanishi bir hamiti oradan arazlab qoram shugati oradan, xafa bo'lma mendan ko'ngling olaman, bilasan jonim boshqacha bo'laman, bilaman sensiz qiyin vaqt o'tmaydi, lekin o'sha vaqtlar ortga qaytmaydi, senga tegishli xotiralar qoldi, lekin sensiz hayotimda umid qolmadi, bilaman sensiz qiyin vaqt o'tmaydi, lekin o'sha vaqtlar ortga qaytmaydi, senga tegishli xotiralar qoldi, lekin sensiz hayotimda umid qolmadi, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga, bil ko'rib bilindi meniki ekani, o'sha kun boshlandi sevgi ertagi, uyalib qarolmay qolaman yuziga, u bilan ketaman dunyo chetiga.